Begzodda taxta bo'laklari solingan 2 quti bor edi. E'tibor beramiz, 2 quti. Masalan, o'qiganimizda qalam bilan o'qishni o'rganing. Har bir qutida 100 tadan taxtacha mavjud. 100 tadan taxtacha. Har bir qutidagi taxtachalaring 5dan 1 qismidan foydalanib, uycha qurildi. Begzod uycha qurish uchun qancha taxtachadan foydalanildi? Qarang, 2 quti bor edi. Har birida 100 tadan taxtacha. Demak, nechta taxtacha bor? Albatta, 100ni 2 ga ko'paytirsak, 200 ta taxtacha bor ekan. Har bir qutidagi taxtachalarning 5dan 1 qismidan foydalanib uycha qurdi. Demak, qutida nechta edi taxtachamiz? 100 ta. Uning 5dan 1 qismini topish uchun 5 ga bo'lib 1 ga ko'paytirishni 4-sinfda o'rganganmiz. Demak, 20 ta ekan. Bizning qutichalarimiz nechta? 2 ta. Demak, 20 ni 2 ga ko'paytirishimiz mumkin. Javob 40 ta. Bu masalani yechishning bir usuli. Ikkinchi usuli esa shu 200 ning 5dan 1 qismini topamiz. Ya'ni 5 ga bo'lib 1 ga ko'paytiramiz. Yana javob 40 ta. Demak, ikkala usulda ham javob bir xil chiqdi. Javobga qaraymiz. A variantimiz 50, B variantimiz 40. Biz topgan javob 40 edi, ya'ni javob B variant 40 ekan.